sahar 5'lerde, 5-6'lerde Xudo xolasa Qashqadaryoga qarab, Qashqadaryo viloyatiga yo'lga chiqamiz. Qachonki shu haligi obyektlariga akfarom ishlar kerak bo'lsa, bizni sexga aytadi, mana men o'zimga aytadi. Hozir ish qilamiz, bilasiz-ku, biz nima qilib ketdimi? Bunday qiliq ish aytirib qo'ymaymiz biz. O'shani endi sizdan iltimos endi mana qo'shni o'rusda ham devorini bunday to'g'irlab beringlar, deyapti. O'sha buzganlarda mana bunday bo'lib qoldi, deb. Uni ham nimasi qishib qo'ygan ekan. Taxta mana nima turibdi, nima ko'rinib turibdi taxta. O'sha yerda devor qilib beringlar, deyapti. Devor qilib beringlar? Iltimos, deyapti. Ha, iltimos qilgan bo'lsa, Akmaljon bilan maslahatlashing. Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Oila a'zolaringiz tinch, sog'-salomatmi? Azizlar, mana bugun Xudo xolasa payshanba kuni, ertaga muborak juma. Barchamizga juma muborak bo'lsin. Xudo xolasa, yana hozir 5 baladagi uyimizga keldik azizlar. Anchagina narsalar o'zgarib, chiroyli bo'ldi. Xudo xolasa, hozir ko'rsatamiz sizlarga. Assalomu alaykum, hammaga azizlar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Oila a'zolaringiz tinch, sog'-salomatmi? Bizi qadrdonlarimiz hammaga salom. Mana biz 5 bola, biz 5 bola bir loyihamizga keldik azizlar. Biz sizlarga qanday qanaqa ish bo'layotganini sizlarga ko'rsatamiz. Xo'p, beramiz. Mana bu yerda Ali bobo mana azizlar tashqarida mana stiyajkalar bo'pti. Bemalol endi mana yomg'ir yog'sa ham mana shu mana suv baqa bo'pti. Batterilar.com. Lekin endi ko'chani o'zi juda ham nimada, endi shipirib turadi endi paytlar. Mana stiyajkalar bo'pti. Mana Xudo xolasa stiyajkalar bo'ldi, ko'chalar chiroyli bo'lib. Mana ustalarimiz ham. Yilmadan xormaylar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana. Yilmadan spravkani oldingizmi? Akmat tashab ketdi-ku. Aha. Yaxshimisiz? Dik. Shunaqa. Donyorbek xormi aka? Donyorbek. Qachon yasin? Salom aytaman aka. Yaxshimisiz? Tashqarilar bo'pti, yilmadan chiroyli bo'pti. Mana ham bo'ldi. Yi mana, u zo'r bo'pti mana. Traska bankga qo'ydingizmi? Ha, u g'ish qo'yib qo'ydik. Ha, bo'ladi, haligi sig'adi. Ha, endi ikkita g'ish. Qachon ko'rganda ochadim. Ha, bo'ldi, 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 tushundim. Endi ashiqki metga qilib ketamiz bir narsani. Juda yaxshi qilibsiz. Demak, turpoqda ko'rinmaydi. Bekitib yuboramiz-da, Xudo xolasa. Hozir mana bu ham bo'pti. Muraviyadan mitti suv olib kelgandi, yetmay mana elektrlashtirib olyapsiz-da. Rahmat, shuna qiling. Bilmadim. Akmaljon Andijonda ishi bor ekan, ketdimi? Ha. Andijon. Ertaga olib kelib beradi. Bu mana lesensiya, arqali lesensiya qolyapti-da, hozir meniki kirib ketadi bu. Ertaga yana bir mashinaga bitta muraviyni olib kelaveradi. Nima qarang, Akmaljon ertaga juma kuni qanaqadir ishim bor deyapti, bildingizmi? Hali boramiz uyga. Borganimizda anu pulni beradi bizga. Ha. Borib olib kelaversa, qiz aytamiz, olib kelaveradi. Shunaqa qildinglar ertaga sizlar o'zlaringni nima qildinglar? Bilmadim. Akmaljonda bir ishi bor ekan ertaga qanaqadir. Hali borganimizda aytamizda. Keyin anu yerni ham tezlashtirib yuborishimiz kerak, Xudo xolasa. Yoydirib o'shani siyatganda bir ikkita nimani chaqirib biz ertaga Qashqadaryoga chiqib ketyapmiz 4 kun 5 kunga. Azizlar, Xudo xolasa keyin aytaman, biz ertaga Qashqadaryoga Ali bobo, Madanajon, Xudo xolasa sahar bomdod namozidan keyin chiqib ketamiz Xudo xolasa. Bir ish bo'yicha. Ali bobo, nimaga aytingiz tomakingizga? Ne ha? Alo. Ko'chasi rosa oydin ko'r bo'lib qolar ekan, u qolaveradimi asfaltlar, u chiqib qaraylarmi? O'sha ko'rdim. O'shaqa ham stiyajga quyib qo'yilganmi-kin ilmidan?
Kim? Nimaga? Aqayam hozir ketib ketadi shahar semen. Yo endi ko'r. Mashina o'tganda chap-chap bo'lyapti. Ha, shunda mashina o'tganda nima bo'ladi-da? Baytdi. To'g'rilab qo'yamiz, xudo xolasi. Bilmadin? Bo'ldi shuna. Akmaljonga ayting bo'lsa nima deganingizda, bu devorlarga rang beramiz-ku. Yomg'ir yoqqanda devorlar rasvosini chiqarib yuboratdi. Aristonlar qo'yildi bugun, mana gazlar tushdi. Hamma yo'q bo'ldi. Suv sovuq suv bor mana Ali bobo. Kirib ko'rdingizmi aristonlarni bir ichkarilar ko'ringsiz bizni biraz ichkarilar ko'ring. Anaqa simit titrlarigacha qo'yib ketishdi. Hozir kirib ko'ramiz xudo xolasa. Qani kiringlar ichib bo'lsam nimada? Bular har doimgidek yaxshi, chiroyli, xudo xolasa. Ko'rdingizmi? Qani o'zi xudo xolasa, mana Islombek xonim. Alaykum assalom, charchamayapsizmi? Bu xola ham bo'lib qopti, Islombek. Ha, xudo xolasa o'sib qopti. Ichkarida o'rda patologiya bo'ladigan bo'lsa, Islombek, shu karburniki. Ha, keyin rang bersak bo'ladi. Ha, keyin yaxshi bo'ladi. Ha, keyin yaxshi bo'ladi. Azda mana vannasi. Ishonib kelganlarga Alloh rozi bo'lsin. Barchalarga Alloh rozi bo'lsin mana. Smistitlarni qo'yibdi. Akmaljon charchamay iloyim, rizo bo'lsin. Juda ham yaxshi smistitlar qo'yibsiz mana, chiroyli. Mana. Azda shu Akmaljonga duo qilasizlar. Shu ajoyib bo'ladi. Oxtari yurib, qidirib yurib, hamma narsani shu oxirigacha qilmasin, ko'ngli joyiga tushmaydi o'ziga. Va Alibobo aytmaligi shunaqa. To'g'ri. Mana bular tortilibdi mana, Alibobo. Issiq suv, sovuq suv borasizlar. Endi mana sizlarga Aristonni ko'rsatamiz azizlar mana. 50 litrli Ariston. Endi buni mahkamlashadi, yana orqasini to'g'rilab qo'yishadi, xudo xolasa aytamiz. Mana. Asla bu Ariston 50 litr deyim ana. Sardor Bey, Alloh rozi bo'lsin, kajon boringizga shukr mana. Ariston yo'g'ida shu bolachalarimizga endi qishda sovuqda bari yuvinadi, netadir boshqa qilganda qiynalishar mana. Ariston ham bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin Sardor Bey sizdan ham. Alloh rozi bo'lsin Sardor aka. Sog'om bo'ling, rahmat. Sardor Bey Toshkentdagi bizning tadbirkor homiylarimizdan. O'zi asli Farg'onalik albatta. Xudo xolasa endi sizning uy loyihangizni ham boshlaganimizda Sardor aka xudo xolasa yana qo'ldan kelganicha sizga ham yordam beradi. Rahmat, rahmat. Shu Sardor aka sizga duo qilamiz. Alloh rozi bo'lsin. Sardor bey, mana kijonim boringizga shukr. Bu ham bo'ldi mana. Ali bobo. Ha, bo'ldi. Endi xudo xolasa narigi haftaga rang beradi. Orqani ko'rganmiz azizlar, o'zgargani yo'q. Endi xudo xolasa mana nasib qilsa narigi haftaga rang beramiz. Ya'ni o'zgarish bo'ladi. Yes, Islombek. Akmal aka aytayotgandi, ana u, bu MD feshilar ertaga kelamikin? Skin degan yo'qmi? Ha, inagan yo'qmi? Yo'q, skin degan. Ertagami, lekin hozir imidan so'raychi. Ha, qo'y bersa. Shanba kuni keladi. Islombek? Ha, shanba kuni keladi, shanba kuni keladi dedi. Shanba kuni qo'y bersa, Islombek. Ha, tepasini hali ortiqcha joyiga kechagan turishini yopib turib, nima qilib o'ramiz, xudo xolasa. Keyin Islombek uni hali o'rtaroq o'qib ko'ramizmi chiroyligina qilmaga uni hali afshipkasi yo'qda. Bu yoqdan ham atkos qilib ko'ramiz. Ha? O'rtaga qo'yib o'radi. Ha, o'rtaga qo'yib nimaga hali atkos yorilmaydi, chiroy chiqadi. Xudo xolasa. Mana azizlar MDF ishlari ham bo'ladi, xudo xolasa, nasib qilsa. Bular ko'rsatganmiz sizlarga. Hozir bir minut. Azizlar, Akmaljon telefon qilib qoldi, rosa hozir video yollayotganimda. Mana mana aytdi ham. Qaranglar, mana aytganimizni qilib chiroyligina qilib qo'yibdi. Nima? Ilmi Doniyorbek kecha xovosa qilib qo'yaman dedilaringizku? Ikkita bo'ladi. Ha, bo'ldi mana. Stejga bemalol borib
işini qilaveradi. Bilmadim, juda zo'r. Faqat Aristondan orqa tomonda bu tomonga qatirgani sal haligi qatirganmiz. Biz qilsak toza ish qilamiz. Bilasiz-ku, biz bunaqa qilmaymiz. Bunday qiliq ish aytirib qo'ymaymiz biz. O'shani endi sizdan iltimos, endi o'z to'g'irlab qo'yasiz endi. Bilmadim. Biz ham ko'rdik. Ko'rdingizmi? Endi hali ustani aybini usta topsa xafa bo'ladi. O'shaning uchun o'zlaring aytsalar ham, o'zlar men ertaga kelaman deb to'g'irlab qo'yadi. Keladi ekanmi? Ayting shunaqa rahmatlar aytdi deb qo'ying, ko'ring mana bizga chiqib aytdi. Keladi, akmallik hozir borib pulini olar ekan. Shu jichcha bunday turib qishiq i orqa tomoni yaxshi qatmagan. Shuni aytib qo'ying. To'g'irlab qo'yishadi. Bo'ldi, bo'ldi. Hali borganingiz gaplashib olasiz buni ham. Bu ham yaxshi nima ilmidan. Xudo xolasa bu taxtalarni biror kishi shuni erinmasdan menga olgiz bering. Xudo xolasa olaman. Nimaga bilasizmi? Aytman, uni berib yuboringlar, qo'shinga kerak bo'lmasa. Mana endi bo'shatib qo'ysangiz, siz aytgandek 2-ta 3-ta haligi bolalar chaqira bilmadim. Shu o'zingiz mashinangizda tekislating. Nimaga? Keyin mashinada tuproq to'kkandan keyin bemalol tepasini yoyib qo'yamiz. Bu tomon past bo'lib turib, nar tomon baland bo'lib qolsa farqi yo'q. Uni uni musor bor-ku, uni musorda olinadi. Mana tosh boshlama aytaylesin, san tayi kirib ketadi. Ishlatib turib, tozalab turib yig'ishtirib yuboriladi. Keyin shu mana zasipkalar hammasi shu lesitsiyaga tayyib yuboriladi. Keyin mana qo'shni o'risda ham devorini bunday to'g'irlab beringlar, deyapti. O'sha buzganlarda mana shu bunday bo'lib qoldi deb. Uni ham nimasi qishib qolgan ekan. Haqda mana nima turibdi, nima ko'rinib turibdi haqda. O'sha bunday devor qilib beringlar, deyapti. Devor qilib beringlar? Iltimos, deyapti. Ha, iltimos qilgan bo'lsa, Akmaljon bilan maslahatlashyapman. Bilasizmi, birinchi nima deganman bu insonlarga? O'zimizikini qilmasdan turib bularginini qilib beraman deganman. Siz ham eshitgansizda bo'lsa, ayvonigacha qilib beraman, suvgacha olib kirib beraman deganman. Endi bitta narsada ilmidan. Ada ukasi o'tib qopti Ukrainada. Kim? Xo'p. O'shanga jitta yig'lamsirab gapirdi. Shuna bo'ldi, jitta yashita yordam qilib. Nima, haligi ayasi gapirdimi? Ayasi ham o'zi ham. O'zi gapirmasa, o'zi g'irt alkash o'zi. O'sha o'sha o'g'ilda orqasidan onasi mashinalarni mana ko'ryapsizlarmi azda mana qaranglar. Qanaqa chiroyli bo'lib qoldi. Mana shu tomdi. Sizda bo'lsa mana Doniyor bey biladi. Qilib beramiz, chiroyli shifrimiz, mana shifr ham ortib qolgan mana. Deganmiz, uyga suv olib kirib beramiz deganmiz. Deganmizda nima degan? Ey, menga kerak emas degan. Unga kirib, haligi shu kuniga shu ichkiligini ichib, tinchgina yashasa bo'ldi ekan. Mayli, yuring ko'ramiz, qilib beramiz. Menga bitta yo'q, endi o'zini bechora qilmasin. Nimaga deganingiz, birinchi o'rinda men aytganman. Shu qo'shnilarni norozi qilmaylik ish qilayotganimizda. Mana ma'lum bola ham bugun mana u tepadan bilmagan joy, hali xunuk qilib turdi, uni olib tashadi o'zi. Rahmat shunga. Tekizlab qo'ydi u. Bular ham chiroyli bo'lib qoladi-da. Mana azda qayda qana chiroyli mana. Sizlarda mana haligi Amir Temur bobomiz aytgan-ku, bizdan ligi chiroyli imoratlar, chiroyli shaharlar qoladi. Mana yaxshi insonlardan, buyuk insonlardan mana juda ham chiroyli bir uylar qolyapti mana sizlardan, xudo xolasa. Endi biz haligi nimalarimiz bordi? Haligi mehmonlarimiz kelib qoladi. Endi hozir mana maytga chiqqaningizda mana tekis qilib qo'ydingiz, mana tekis qilib qo'ydingiz. Mana o'rtada ko'lmay, maytda ko'lmay bo'lsa, erta baqqa quruqlar bo'lib qoladi. Buni ham sal ag'bani kelishtirishlaring kerak. Yo, bo'ldi, Akmaljon aytdi. Siz ko'rib oling. Ertaga xudo xolasa faqat endi bunday qilasiz. 3 qop sement bitta nimada murabbiyda metib qo'ysiz, voydavat qaqa ishlatyapsan deydi bizga. O'sha endi ko'rsatdi, mana suv quyib ko'rsatdi. Yo'q, endi ilmida voydavat qaqa ishlatyapsan emasdi. O'rta bitta narsa bordi. O'shani endi odamlar ehson qilib boshqa qilyapti-da, u kerak joyga ishlatyapti. Agar mana voydavat emasdi, mana ol desa, mana uy bitmaydi, ilmida. Mana men xonadondan chiqyapsiz, mana suvni qarang. Mana ertaga endi buni to'g'ri tushuntirsak, akmal jo hozir bo'ldi aka, qilib qo'yamiz deyapti. Mana mana undan shipirdan suv tushadi, mundan tushadi. Xo'p. Mana shu yerga ko'llaydi suv. Yo, mayli, ko'llasa, men ko'rdik hozir. Ertaga xudo xolasa buni Akmaljon o'zi Toshkentga borar ekan. Dadasini nima qiladi haligi? Operatsiya qildiryapti yaqinda. Shuning hujjatlarini olib tashab keladi. Sizlar mana bitta aytinglarda kerakligi narsani. Sementni ayting, nimani? Faqat buni endi yo'lda to'sib olmasdan bilasiz o'zingiz. Yo'q, mana baqdan o'tib turaveradi mana shu piyodalar baqdan yuradi. Bahodaga ham kelib qolsa nima qilaverasiz? Maslahatlashaverasiz. Agar rahmat, sog' bo'ling. Oson bo'lmadi. Endi mana mana qo'shni ham hozir bir narsa deyotgan ekan. O'shanga hozir kirib esingizda bo'lsa, boshida narsasini qilib beray deganman Bahodaga. Qilib beraman, siz ko'rmadingiz. Endi shoshmay turing Bahodir aka. Qarab turing.
Mano nimasi rushotkasi qaysi qish yeb qopti? Nimadan? Qishagan yo'q, mana hozirda bunday qishirib qo'yinglar. O'mirjon, qaytdi. Ha, bay turib beramiz. Yo'q, endi to'g'ri urib qo'ysa, yo to'g'ri nima bunday? Nimaga? To'birchak qilinmi? Ha, bo'pti. O'zi mana shu to'birchak qilib chiroyli chiqadigan bo'lsa, endi. O'g'il pulni kelmayapti, pulni qaytib bermaydim dedi. Qaytib beradigan bo'lsa, ishlasmoq bo'ladi. Ha, bo'ldi, qilib beringlar. Ha, bo'ldi, qiling buni. O'zi ilmidan qarang. Buni o'zi to'g'risi esa bo'lsa, sizlarga masalan 1-2 so'm pulini bersa, to'g'rimi Doniyorjon? Puli kerak emas. Yo'q, puli kerak emas, mana mana maytda kesib turib. Unamadi, unamadi. Biz aytdik, yo'q, mana u devon. Unamadimi? Qilib qilib beraylik desa, yo'q, mana shunday qilib qilib qo'yiladi, bo'ldi. Qamonasini ham oldirmayapti mana. Mana shunday qilib urishdi sizga. Bu tegishma debdi. Bo'lsa chiroyli qilib burchak qilib qoziq qoqib beramiz degan ekan, tegishma debdi. Qaringlar. Qilib beringlar, shuncha chiroyli bo'ldi, endi oxirigacha bo'lsin chiroyli. O'rtada devor bo'lsa, yo'q, yo'q, yo'q deyapti. O'sha qarang mana, mana shu o'zi taxtalarni olib tashlasa, azizlar ko'ryapsizlarmi? Taxtalarni olib tashlasa bir chiroyli mana shu mana shu bolalarga xizmatini bersa, mana to'g'risida shikka turga qilib turib darvozasini mana ikkovga berganingiz deganda yoniga qishur berardingiz. Unamadida. Unamadimi? Tarafini olmay qaytib bo'lsin. Men birinchi kirib o'shalarga aytganman, uyga kirganman. Oldin bayti buzmasdan oldin kirib turib o'shalarga xolaga aytdim. Menga qaradim, mana tizim devoringni olib tashlamoq taxtini dedim. Hali cho'rni patologga sotib olib kirgan edim. Menga darvozangni qo'y, men bitta uni bo'lsa bitta mashina sig'adigan yo'l bo'lib qoladi desam, yo'q, mana shunday qilib beraversan dedi, ha, bo'pti dedim. Endi bitta narsa, bilmadan, xo'p, mana u pastroq bo'lsa, yo tepaga surib berasizmi dedim. Bir xilda qilib. Taxtasi bo'yicha ekan. Ha, qilib bering. Ha, shu. Chiroyligina shikatirga qilib qilib beravering. Tepasini ham shikatirga qilib qo'ying, hali g'ishni o'zi qolmasin. Bilmadan buni baribir meni o'ylashimcha 1-2 kun kutasizda bo'lmaydigan bo'lsa. Bo'lmaydi, bular mahalla mana shu suvda o'tganmi, bundan bag'i ham o'tishadi. Qilinglar Akmaljonni maslahatlashib, shuni o'yib turib, mana yerda ham o'yinglarda o'zining joyini. Mana men mana hozir mana mana suvni ko'rlatdimki, mana chiziq bo'lib qolyapti-da mana. Nima chiziq bo'lyapti? Mana chiziqni asfaltni o'pirib olib qo'yamiz, shuni tagiga metib tashlab turib nima qilib qo'yamiz? Beton qo'yib qo'yamiz. Qayerga ko'chib ketadi? Bu tishlab qoladi asfalt bilan nima? Qilavering. O'shanga mana chiziq bo'lib qolyapti, o'zi ko'rinmay bo'lib. Xuddi tekis bo'ladi. Hozir mana daqiqa turganiga xunni turtdi. Men sizga aytmoqchiman, o'tin taxta taxtalar olinib, maydalab tekizlanib, sal bunday yupqa qilib turpoq solinib, hali gazondan bitta sachib qo'ysangiz, bitta ikkita suv chiqartirib qo'yganlaringda o'sha stechkadan oldi. Aytsam, "Ha, suv kerak ba'zi." "A nimada sug'oradi?" desam, unamagan akman. Qaytdi. "A shular endi oladi, mana shular endi." Yo'q, ikkita daqiqa turetski turbani chiqarib sillatib chachib qo'yganda. Yo, endi u o'zimni uyimda ham shularda suv sepayapman, bilmadim. Endi joyligi dangasa qilib yormaylik. Bularga ana bo'lardim de. Endi sillatib gazon sat. Mana shular shuni kelib turib, o'zi ham bekor vaqti kelganda sepsa bo'ladi. Ha, Ali bobo. Mana shu bola bizning uyga borsa, agar o'tki shularga suv sepadi mana. Ani? Ali bobo. Aytib qo'ying, Ali bobo. Shira deyapti. Endi haligi endi suv sepadigan bo'ldi fontan. Alek kichkina maysa zolarga mi? Ha, kichkina maysa zolar. Qaring. Menda bittasi fikr kelib qoldi hali bobo. Haligi Petrogovga borganimizda haligi Peter Pyotr 1da haligi fontanlari bor ekan. Ko'rganmisiz? Ashab bitta fontan qurib beraylik. Ichida baliqlari bo'lsin. Keyin haligi atrofida gulzor bo'lsin, to'g'rimi? Undan ko'ra Pyotr 1da uyni olib qo'ysa bo'lmaydimi? Eshitdingizmi nimadan akasi? Olib kelmayapti, o'tkazib qo'ying, o'sha Pyotrda haykaldan suv chiqib tursin. Ana. Mana shuncha go'zal saxiy odamlar nimasi bilan ashib Pyotr 1da uyi bo'ladi bari. Qo'liga ishlarni berib qo'yamiz, suv sepadi. Shipiradi. Mayli azizlar, ozgina haligi bir nomaqbul gaplar gapirgan bo'lsak, yo'q, diqqatli bo'lgan juda chiroyli zo'r bo'ladi. Yo'q, siz to'g'ri aytyapsiz. Qisay bo'ladi. Qisa bo'ladigan narsalar. Lekin ishlarni o'zi suv sepib bo'lsin. Hozir mana kecha Akmal nimaga bordi, Ariston olgan. Endi o'sha ichkariga nima qo'yish kerak, yana Aristonni oldiga? Aristonni oldiga vanna qo'yish kerak. Vannaniku endi qishdan qilib beryapmiz. Yana yo'q. Rakvina, rakvina. Yo'q, rakvina. Nima ekan u? Unitas. Ha, ana. Ha, unitas bor, rakvina bor hali. Qo'yilish kerakmi o'sha? Ha, mana zarur narsalar turibdi deyilmidan?
Bo'ldi, Davron bey shu yerda haligi shlifovka qilib turib, tozalab, rangni beraverasizlar, undan ko'ra 450 mingga beradigan bo'ldi unitasi. Unitasimi? O'shanga Akmalga aytdimki, shuni ham mana hozir bizim Aristonga keldi, shuni ham olib ketgin desam, yo'q. Yo'q, hozir unitazga pul berilgan yo'q-da. Ilmidan unitazga hali birorta agar to'g'risi endi ko'ryapsiz, ochig'i mana o'zimiz azizlarimiz ko'rib turibdi. Endi ehson zakotlarni evaziga bo'lyapti ilmidan. O'sha odamlarga rahmat. Shunda hisob kitob qilmasak bu juda ham qiyin-da baribir. Oson emas. Qilamiz xudo xolasa. O'zi Akmaljon bilasizmi, pul bo'lmasa diqqat bo'lmaydi. Mana o'z uyida ishlagansiz. Nimaga unga bitta ishni buyurdingizmi? Qo'liga pulini bersangiz, borib olib kelib, qizi qo'ysa, xursand bo'lib telefon qiladi. Bu nima operatsiya qildiraman deyapti. O'rtoq tezroq tugatinglar. Qaytdi. Yo'q-da, men ham aytdimki, Akmal ko'ryapsan dedim. O'zi 3 kishi bizim. Bittamiz ag'da remontda, ikkitamiz ba'zi ishlar qilib yuribmiz dedim. Yo, tezroq tugatib beringlar, xudo xolasa 10-chida Akmaljon haliga operatsiya qildiratdi. O'linchilarga xudo xolasin. Uni operatsiya qildiraman deyapti. Ko'rdingizmi shu bolani? Agar boshqa inson bo'lganda yotib olib, bemalol nima qilardi. Lekin bu shu uyda oldimi? Topshirmaguncha kerak bo'lsa bilasiz, menga kechpat soat 9:10 da ham telefon qiladi. Aka, bunaqa narsa bo'ldi, bunaqa narsa bo'lmadi deb telefon qilib turadi. Mana hozir kecha o'sha ilgari kuni kechpat biz ketganimizdan keyin olib kel tashlab ketmas temirlarda. O'zi misol uchun qondan keyin ancha ko'zi ko'rmaydi. Yaxshi ko'rmaydi Akmaljonni. Yoki azizlar, shu Akmaljon duo qilasizlar mana shunaqa haligi juda ham bir harakatchan bo'la. Akmaljon ko'p turgan bo'lsangiz rahmat, boringizga shukr. Ozgina qoldi, xudo xolasi kuch-quvvat bersin sizga. Chiroyli qilib mana shuncha joyga chop qilib qo'ydingiz. Xudo xolasa qolganini ham nasib qilsa chiroyligina qilib topshirasiz mana xudo xolasa. Azizlar, mana xudo xolasa shu uyimiz ham bitib qolyapti. Biz ertaga xudo xolasa Ali bobo, Tillo bola kanali madamjon bilan sahar 5larda, 5-6larda xudo xolasa Qashqadaryoga qarab, Qashqadaryo viloyatiga yo'lga chiqamiz. Endi borgandan keyin xudo xolasa o'sha joydan nimaga boryapmiz? Nima sababdan shu joyga boramiz? Xudo xolasa sizlarga ko'rsatib beramiz. Kutinglar, xudo xolasa bir o'sha Qashqadaryo viloyatida bir yangiliklarni sizlarga ko'rsatib beramiz xudo xolasa. Azizlar, undan tashqari bu xonadonimizga mana kecha shu bizning Farg'ona viloyatida jumaga degan bir tadbirkor akamiz bor. O'zim yaqin insonim. Qanaqa yaqin insonim? Bizi shu jumakani o'zini firmasi bor, korxonasi bor. Qachonki shu haligi obyektlariga akfarom ishlar kerak bo'lsa, bizni sexga aytadi, mana men o'zimga aytadi. Shu o'zimiz qilib beramiz, chiroyligina qilib, yaxshigina qilib. Jumakan ham juda ham bir yaxshi inson. Kecha mana uylariga borib, ko'rishib rahmatlar, yana bitta obyekt bor, shu obyektni ham eshik romlarini qilish kerak edi, borib obyektni o'lchadik. O'lchaganimizdan keyin shu xonadonda bir ozim aytdim, rahmatlar, mana mendan 2 million ehson deb 2 million ehson berdilar. Jumakaning haqqiga duoda bo'lasizlar azizlar. Jumaka, Alloh rozi bo'lsin sizdan, aka. Iloyim ulug'za bo'lsin. Xonadoningiz tinch bo'lsin. Nimaki yo'q ehson qilgan bo'lsangiz, shu ehsonlaringizni Allohim ajrini, mukofotini ulug' qilib qaytarsin. Barcha ehsonchilarimiz Alloh rozi bo'lsin. Shu xonadonga mana ko'p gapirib o'tib ketyapmiz. Juda ham ko'plab insonlar mana hissasini qo'shib, ehsonlari, zakotlari bilan mana yordam berdi. Rahmat hammalaringizga. Alloh kamonasizlarni omon qilsin. Qashqadaryoda ko'rishguncha azizlar. Ali bobo, Tillo bola kanali, Imran us kanali va Bolajon dunyosi xayriya fondi, xudo xolasa ertaga kechki Qashqadaryoda bo'lamiz. Yo'ldan chiroyli videolar, yaxshi bilmalar bo'lsa qo'yib boramiz azizlar. Ali boboni qo'llab turinglar, mana qo'shig'i ham zo'r bo'ldi. Azizlar, tinch bo'linglar, sog'salomat bo'linglar. Ertaga ko'rishguncha.